Assalomu alaykum, kanalimizni hurmatli obunachilari, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch shahrimizda ikki qavatli, aziz yurtdoshlar. 187 kvadrat metr, eldidan 10 metrlik joyimiz bo'ladi. Orientirimiz Chakkaparni ko'chasi, aziz yurtdoshlar, yurtdoshlarimizdan fasadlar travertinlar qilinib turibdi, alifallar qilingan, uy balkonga ega, bola simlari ham bor. Oynalarimiz fanarimni katta oynalardan qo'yib qo'ydilar. Sokollarimizni kafellar qilib qo'ydilar. Bog'ini ega, aziz yurtdoshlar, стечка qilingan eshikdan mashina kelish uchun места larimiz ajratib qoldirilgan. Fasadlar travertinlar qilinib turibdi, azizlar. Gaz, suv, свет idan umuman muammo yo'q. O'tib yashab turgan joyimiz. Yurtdoshlarimizni birga joyimizni ko'rib tanishib o'tib azizlar. Mashina transportlarni umuman muammosi yo'q. Свет учётчик lari ham hammasi tayyor. Ступенька larimiz ham kafellar qilinib turibdi. Kirish eshiklarimiz ham mustahkam. Zo'r eshiklardan qo'yib qo'ydilar, yarim eshiklardan. Shuni ichini birga yurib tanishamiz. Bismillah. Kirganimizdan dolanimiz, azizlar. Katta-katta 187 kvadrat metr bo'lgan joyimiz, eldan 10 metrlik. Bu taraf ikkinchi etajga chiqish лестница miz quymadan qilinib turibdi. Шпаклёвка dan chiqib tayyor bo'lib turibdi. Потолок lar yurtdo'stlar gipsokartonlar chiroyli qilib lyustralarimizni ham qo'yib qo'yibdilar. Birinchi etajimiz plita bilan bosirilgan, ikkinchi etajimiz og'och bilan bosirilgan joylar. Eshiklarimiz hammasi MDF chiroyli eshiklardan qo'yilgan. Oyoq tellari hamma 100% taxta. Birinchi etaj ham, ikkinchi etaj ham, azizlar. Лестница miz tenda mida ichida qo'yish uchun места lar ham qoldirilgan, gilamlar to'shalib turibdi. Обой dan chiqib chiroyli bo'lib turibdi. Kirgandan chap tarafda rakanamiz kafelar qilinib turibdi. Girish eshiklarimiz bo'ladi. И har bir xonamizda elektrik avtomatlari alohida qilinib turibdi. Shuni sizlar bilan bir yandan ko'rib tanishamiz, azizlar. Zo'r joyimizda variantlar ham bor. Uch xonali kvartira variantlar bor, azizlar. Yerimiz ham zalimiz. Zalimiz, azizlar, yerimiz 4 metre 7 metr. Zalam katta. Agar biz stol stullarni kelishsa qoldiradi, bo'lmasa olib ketadi ekan. Berimiz обой dan chiqib turibdi. Потолок lar gipsokartondan chiroyli qilib, шпаклёвка dan chiqib lyustralarimiz ham bor. Bu tarafimiz katta fonarni oynalar qo'yib qo'ydilar, akva oynalarimizni chiroyli pardalarimiz ham bor. To'g'ri kelib bir ozgina qarashiq qilib bersangizda zo'r joyimiz. Ozgina bir qarashiq qilib berishinglar variantlar bor. Uch xonali kvartiraga. Yerimiz размер ini aytib ketmabmiz. 4,5 7 metr размер da dalanimiz katta. Bu tarafimizda спальня miz. Yerimizdan шпаклёвка dan chiqib turibdi. Taxta pol qilingan, gilamlar to'shanib turibdi. Oynalarimiz bor, qaragan pardalarimiz bor. Шпаклёвка dan chiqib, oppoq qo'yib turibdi, gipsokarton ham urib qo'ydilar. Xohlasangizlar, atachento, xohlasangizlar, обой qilsangizlar bo'ladi. Televizorlar ham bor bu yerda, azizlar. Televizorlar qoladi. Bu yerda только холодильник bilan kir mashina ketadi oshxonamizda. Bu yer ham oyoq tegi taxta pol qilingan. Однотонный fon qilib qo'ydilar. Потолок da gipsokartondan qilinib turibdi. Bu yerdan kir mashina bilan холодильник ka ketadi. Gaz, suv, свет dan umuman problema yo'q, azizlar. Yana gaz plitalari, вытяжка lari hamma narsasi bor. Мойка larimiz, кухня mebellar ham qo'yib qo'ydilar. Bu tarafimiz санузел imiz, eshiklar alyumin ramlarni, oyoq teli, devorlar kafellar qilingan, раковина miz, unitaz, vanna hamma narsasi tayyor bo'lib turibdi. Seni двухконтурный котёл larimiz, stabilizator reduktorlari bor, ishlab turibdi yurtdoshlarimizning. И плюс aristonlar tayyor. Berimiz oyoq telar тёплый pol qilinib turibdi. Narx ham zo'r narxda, variantlar ham zo'r, azizlar, to'g'ri. Agarda uch xonali kvartiralarimiz bo'lsa, kelishib beradi. Berimiz bog' tarafimiz, bog'i bor, летний hojatxonasi, biz chiqib o'tirib dam olmoqqa bo'ladigan bog'imiz, azizlar. Bog'chasi maktabidan muammo yo'q, azizlar. Yo'lni bo'yini ham yaqin, marshrut liniyalarimizni aytmasak ham bo'ladi. Bir 50 metr yurib chiqsangizlar, marshrutlarimiz ham o'tib ketib turibdi. Ikkinchi etajga chiqish. Лестница miz quyma beton. Berimiz ham шпаклёвка dan chiqib turibdi, azizlar. Dokument 100% tayyor. Hamma yere registrlarimizdan qo'yib o'tilingan. Bu tarafda ikki спальня miz, bir zali, bir balkondan ega. Eshiklarimiz hammasi MDF eshiklardan. Berimiz спальня miz, взрослый спальня miz bo'ladi. Oyoq telar taxta pol qilinib turibdi, шпаклёвка dan chiqib turibdi. Bu yerda санузел ham bor, санузел ni tuzattirib qarash qilib bersangizlar ham bo'ladi. Mida chudalarni qo'yib qo'ydilar, tayyor bo'lib turibdi. Vannasi, unitazi, раковина sini qo'yib bersangizlar tayyor berimiz ham. Internetlardan, Wi-Fi'lardan umuman problema yo'q. Berimiz aynasi ham bog'ga qarab turibdi. Bu tarafda yana bir спальня miz bor. Bu yerimiz ham taxta pol qilingan, gilamlar to'shalib turibdi. Bu yerimiz yana bir спальня miz. Azizlar, размер lari компактный, lekin размер larini ham aytib o'tib ketaveramiz. Bu yerimiz 4,5 metr, 4 metr размер da gilamlar to'shalib turibdi. Oynamiz tenda registrlar bor, oynalarimiz. Shkaflari, шпаклёвка dan chiqib, bu yerimiz ham tayyor bo'lib turibdi. Ikkinchi etajni ozgina kelib qarash qilib bersangizlar, zo'r. Eshiklarimiz MDF eshik ikkinchi etajimizniki ham. Bu yerimiz zalimiz, zalni usti zal bo'ladi. Götürülen 4 metre, bir yerim 7 metre размер da шпаклёвка qilinib turibdi, gipsokardondan потолок lar qilinib turibdi. Розетка lar televizorlar uchun qurilib ketilgan. Bu yerimiz ham oynalar katta панорамный oynalardan qilinib turibdi. Akva registrlarimiz ham bor. Bu tarafda balkondan begi, azizlar, balkondan 2,5 metr, 5 metr размер da katta balkoni bor. Azizlar, Urganch shahrinda ikki qavatli joyimizni ko'rib tanishib turibmiz. Oldina 10 metr, общий kvadrat metr 187 kvadrat metr bo'ladi. Ориентир imiz, azizlar, chakka парник bo'ladi. Narxini keladigan bo'lsak, narxi ham zo'r narxda, hech narsasidan muammosi yo'q, azizlar. Narxi 79 ming dollar, variantlar bor, 3 xonali kvartira variantlar bor. Kimda kim shunday joy qidirib yurgan bo'lsa, azizlar, ekranda nomerimizni qoldiramiz, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Keyingi roliklarda sog' salomatlikda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.